Assalomu alaykum, hurmatli YouTube'da ochilgan Intervyu TV kanalini kuzatuvchilari. Albatta sizlarga juda ham ajoyib suhbatlarni taqdim etishda davom etamiz. Bu galgi mehmonimiz, aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, bu galgi mezbonimiz ajoyib shoir, aktyor, rejissyor, xonandaligi hal qo'lurmadi. Yo'q. Ajoyib ijodkor Ahad Qayum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Haqiqatda mana siz bilan bo'ladigan suhbatimiz e'lon qilingandan boshlab bizga mana juda ham ko'plab savollar yetib keldi. Bu suhbatdan oldin ham o'zingizga ta'kidlanim. O'zi umuman mana savolga yuzlanishimizdan oldin bugungi kundagi ijodiy kayfiyatingiz qanaqa? Avvalambor assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Endi o'zlaringiz bir avvalambor xush kelibsizlar. Rahmat. Bizning kino studiyamizga. Endi o'zim shu kino studiyamizga suhbat qilaylik deganim ham bu kino studiyada birinchi syomkamiz, chunki bundan avval seriallarimiz, ko'p syomkalarimiz bu yerda olingan, hali yangi syomkalar bo'lmagan. Bizlarimiz ham uchun bir yangicha bir atmosferada mana yangi filmlarimizni shu afishalar bilan bir yangicha bir anaqa qildik. Kayfiyat o'zim kayfiyatim uchun shunaqa narsalar qilaman. Shu kinolarimiz, bannerlari, kitoblarimiz, afishalari, shularni chiqarib mana o'zimga qanaqadir bir ijodiy bir kayfiyat olaman. Ishlagim keladi. Shu sizlarga o'xshagan do'stlarimiz kelsa maslahatlashamiz yangi ijodiy ishlarimizni. Yaxshi mana oldimizda premyeralarimiz, xudo xolasa uyushtirilmagan jinoyat, ayol makri, super talaba, otajon degan jarohat filmlarimiz ketma-ket 1 yil mobaynida suratga olganman. Bir o'zim kuchim sinab ko'rish uchun qanaqadir juda ham katta jamoa yig'ib, shu har 2 oyda bitta film suratga olamiz deb seriallarimizni har bitta serialimiz tugagandan keyin bitta film suratga olib, kimdir o'ylashi mumkin, endi bular konvert qo'rgan yoki endi o'sha 2 oyda olingan kino shunga yarasha bo'ladi deb, maqsadimiz unaqa kelsa kassani tushirib yoki sayoz kinolar olish emas. Endi maqsadimiz xalqimiz she'riyatda ham son jihatdan baribir ko'p urg'u berganman songa edi. Endi baribir mana shunaqa sifat tushuncham shunaqaki sifat son ko'payavergan sayin baribir sifat ham sekin sekin ko'tariladi degan maqsadda hozir shu mana 1 yil mobaynida suratga olgan ijodiy ishlarimni rejissyor sifatida suratga olgan filmlarimni premyeralariga tayyorgarlikni shu arafasida turibman xudo xohlasa. Mana premyera o'zi qaysi filmlar premyera qildingiz? O'zi rejissyorlik ishlaringiz? Natija filmi, Ona filmi, keyin Muhabbat va nafrat filmlari mana shu yaqin 1 yil bo'lgan. Undan avvalgi filmlarimiz o'sha Oqbadar, o'sha prodyuser sifatida faoliyatimdagi filmlarim, o'sha Osiybanda Said Muxtorov bilan hamkorlikdagi filmlar bo'lgan va undan keyin rejissyor sifatidagi premyeralarim o'sha oxirgi yillardagi filmlarimiz shu. Mana so'zingiz boshida o'zingiz aytib o'tgandek, o'zimni yil davomida bir qancha filmlar tasvirga olib, o'zimni sinab ko'rdim dedingiz. Bu sinovdan o'tdingizmi o'zingiz uchun sinab ko'rib? Yaxshi, chunki jamoamizni shakllantirdik. Eng anaqasi o'zimni xohlagan narsam shu edi, jamoamizni shakllantirdik. Misol uchun dublyaj studiyamizni, bastakorlarimizni, montaj ishlarimizni ko'pchilik, misol uchun mana shu jamoada juda ko'p o'zimizga kerakli kadrlarimizni topa oldik-da.